Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda sizlarga Maryam Yoqubova, ya'ni Mahallada du-duga filmidagi Oyposha haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. O'zining Mahallada du-duga filmidagi Oyposha roli orqali muxlislar qalbini zabt etgan aktrisa Maryam Yoqubova 1909-yil 19-oktyabrda Buxoroda xizmatchi oilasida tavallud topadi. Maryam Yoqubova ota-onasidan erta ayriladi va tog'asining qo'lida tarbiya oladi. Aktrisa 16 yoshidan, ya'ni 1925-yildan boshlab kinoda suratga tusha boshlaydi. Ilk marotaba Muzi uyi filmida jurnalist qiz. Keyin esa Greh xonim filmida bosh qahramon rolini ijro etib, tomoshabinlar nazariga tushadi. Iste'dodli va san'atni jonidan ortiq sevgan Maryam Yoqubova 1926-29-yillarda Moskvada kinoaktyorlar tayyorlash kursida tahsil oladi. 1929-yil O'zbekistonga qaytgan Maryam kinoda rollar ijro etishi bilan birga Hamza Hakimzoda Niyoziyning tavsiyasi bilan Respublika drama teatri, hozirgi Milliy akademik drama teatrida ishlay boshlaydi. Urushgacha Maryam Yoqubova Navoiy nomidagi opera va balet teatri, O'zbek musiqali drama teatrida faoliyat yuritadi. 1953-yilda sahnalashtirilgan Boy ila xizmatchi spektakldagi Xonzoda obrazi san'atkorning ilk ommalashgan roli sifatida e'tirof etiladi. 1960-yilda esa Shuhrat Abbosovning Mahallada du-duga filmi orqali Maryam Yoqubova el nazariga tushadi. Maryam Yoqubova turli yillar davomida 100ga yaqin spektakllarda bosh rol larni ijro etadi. Shuningdek, Yangi qishloq, O'tgan kunlar, Rahmonovning singillari, Qutlug'xon, Maftuning man kabi filmlardagi betakror rollari bilan muxlislar qalbidan chuqur joy egallaydi. 1969-yilda suratga olingan O'tgan kunlar filmidagi O'zbegoyim obrazi yana bir bora aktrisani kino tarixiga va tomoshabinlar qalbiga muhrladi. San'atni, kino va teatrni ardoqlagan aktrisa 1987-yilda vafot etadi. Uning mazmunli hayot yo'li, betakror va keng qamrovli ijodi hech qachon unutilmaydi. Negaki, yuksak iste'dod sohibasining yorqin obrazlari yurtdoshlari qalbiga o'chmas bo'lib muhrlangan. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.